Orqamizdagi mana bu tog'ning nomi oq tog' deyiladi. Ya'ni boshqa tog'lardan rangi bilan farq qilganligi bois ham aynan oq tog' deyiladi. Oq tog' etagida bir cho'pon mavsumiy tarzda bir necha yillardan beri qo'y qo'zilar va qoramollarni boqib keladi. Bu inson oliy ma'lumotli Alisher aka. Bejizga ularning ma'lumotlarini ta'kidlamadik. Bu ham cho'ponning o'ziga xos hikoyasi. Oliy ma'lumotli cho'ponman dedi. Ha. O'zingizni egallagan mutaxassisligingizni ham ishlab ko'rdingizmi? Ishlab ko'rmadim. Men Toshkent pedagogika institutida o'qiganman, Nizomiy universitetida. O'qib bitirdim, ayolim birga o'qiganmiz. Ayolim o'qituvchi, maktabda ishlaydi o'zimizni qishloqda. Ta'tilda shu yordam berganim. Endi Qo'qondan 200 kilometrdan non, bu narsa tashishga biz ko'p xarajat ketganligi uchun hamma narsani shu yoqda ta'minlaymiz endi. Alisher akaning turmush o'rtog'i Nodir opa o'qituvchi. Bu oilaga kelin bo'lmasdan avval tog'larga chiqishni orzu qilgan. Niyati xolis ekanmi? Mana bugun u shu yerda. Shu yerda o'tirganimda shu yerni ko'rsatdi xo'jayinim. Ana shu yerda men tog'da orqasida nima bor ekan? Dardim yoshligimda desam, mana biz borda, o'shanda yoshligingizda aytgan bo'lsangiz, mana keldingiz deyishgan. O'zim o'qituvchiman, maktabda charchagan paytimda, ayniqsa otpiskaga chiqqanimda, mana shu toqqa kelamiz, farzandlarim hammamiz mana shu toqda mazza qilib dam oladi. Jannatda yashaymiz-da mana. Alisher aka uchun bu yaylovlar go'yoki ota meros. Bu yerda 15 yildan oshibdiki, qo'y qo'zi yilqilar boqib keladi. Mana shu joylarda 4-chi avlod aka-uka kelamiz. Shu mol boqamiz. Hozir biz o'zimizni bir 500-600 ta o'zimiz shaxsiy qo'yim bor. Bir 20 ta 30 ta qoramolim bor. 10 ta 15 ta yilqilarim bor. Shularga qishlog'imdan shu qoramollarni qo'shib olib kelaman. Kengliklarda jonivorlarni boqish, ko'paytirish bir qarashda osondek tuyuladi. Biroq har bir sohaning ham biz bilmagan mashaqqatlari bor. 9-chi mayda boshlagan yomg'ir 23-chi iyunda tugadi. Har kuni tuman yomg'ir, har kuni tuman yomg'ir. Hamma kasbda ham bu osoni bo'lmaydi. Endi cho'ponchilikda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari. Qor yomg'ir. Endi bu pul topish oson emas-da. Tog' yon bag'irlarda o'tlab yurgan yilqilar, qo'y qo'zilar, qoramollar xavfsizligi cho'pon uchun eng asosiy vazifa. Har daqiqa yirtqich hayvonlar hujum uyushtirishi mumkin. Shu uchun ularga doim itlar hamroh. Alisher akaning ham Toymas va Yo'lbars raqabli itlari hamisha yo'ldoshi. Bu itimni nomi Toymas. Bular bizga eng yaqin do'st. Kechalarida, kunduzlarida, tog'li joylarda betida yirtqich hayvonlar bor. Mana o'tgan oyda 20-chi seslosida bizda shu o'tgan oyda boshlarida anchagina qo'ylarni ham yegizdik bo'rilarga. Bir 5-6 ta qo'y yegizdik. Bitta o'zimda otimda bolasi bor edi, yangi tug'ilgan, buni yegizib qo'ydik. Toymas o'tgan oy yana bir vahshiy bo'ri bilan olishib, talofatlarning oldini oldi. 20-chi kuni kechasi tunda keyin mana shu itim bo'ri bilan yolg'iz olishdi. Sheraga yo'lbas borib birgalikda kechasi soat 12 birlar edi. Yiqitib boshidan ushlab qopdi va Toymas. Mana shunday qilib bu yoqdan ushlab qopdi jag'ini aralashtirib. O'tovda hozir cho'ponlar uchun tushlik vaqti. O'tov ular uchun issiqda salqin, sovuqda issiq saqlovchi makon hisoblanadi. Balki eng tez quriladigan va buzilib yig'iladigan boshpana hamdir. O'tovning yana bir mahalliy nomi bu Qora uy. Alisher aka oilasiga boshpana bo'layotgan o'tov ham uning uchun qadrliligi ota-bobolaridan qolganligida. Bu o'tov onam hozir mana 78ga kirishdi, bizga aytishadi. 55 yil, 60 yildan o'tibdi mana bu o'tovda mana bu uvuq deyiladi mana bular. Kaltaklari. Kaltaklari, uvuq deyiladi. Mashin shu onam yoshligida hali turmushga chiqmasdan oldim, onamga qilishgan ekan buni. 2 soat, 3 soatda tiklaymiz. Buzishimiz osonroq. Qaysiki sohada kasbda mehnat qilmang, uni sevsangizgina ko'nglingiz to'ladi, undan zavqlanasiz, oilangizda qut baraka bo'ladi. Alisher akaning padari buzrukvorlari ham asli farzandi men kabi cho'pon bo'lmasin deya oliy ma'lumotli qildi. Lekin u ota kasbini olganidan faxrlanadi, afsuslanmaydi. Shu sababmi hayotida mazmun bor. Umida Qo'shoqova Husniddin Hamidov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.